Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Yangiyo'l tumani hududida ajoyib bir joyda uchrashdik. Mana bu orqamda ko'rinib turgan bo'lsa kerak, men ortiqcha qaramayman o'girilib, lekin shunday ajoyib chiroyli narsa ko'rinib turganligini his qilib turibman. Bu bugungi kunda nilufarlarning bog'i deymizmi, ko'li deymizmi? Mana shu ajoyib narsani 1996-yilda Xitoydan kelgan hurmatli ajoyib mehnatkash do'stimiz Yelena xon tashkil etgan. Hozir Yelena xonning o'zi asosiy ma'lumotni sizlarga beradi. Agar tushunmagan joylarim bo'lsa, men so'rab olishga harakat qilaman. Marhamat. Nima hao? Wo laizi Zhongguo, Beijing. Wo jiao He Shuli. 我们在两年前从中国引进了这个荷花的种子。 Lotoslarni ko'paytirish bilan biz 2 yildan beri shug'ullanamiz. Bu o'simlik barglaridan choy tayyorlashda foydalanamiz. Bu choy buyrak, yurak faoliyatini yaxshilashda foydali. Nilufarning ildizini kartoshka o'rnida oshxonada ishlatish mumkin. Lotos urug'larini biz Xitoydan olib keldik. Ekish jarayoniga kelsak, urug' sepayotganda suv harorati 20 daraja bo'lishi lozim. Ko'rib turganingiz bular 2 yillik nilufar gullar. Bir marta urug' sepasiz va har yili o'sib chiqaveradi. Yana nariroqda 7 gektar joyimiz bor. U botqoqlikda ham nilufar gullar yetishtirganmiz. U yerda sayyohlar uchun dam olish hududini yaratmoqchimiz. Albatta, yaqin kelajakda buni tashkil qilamiz. Hosilni yig'ib olish juda oson. Avval barglarini kesib tashlaymiz, keyin ildizini kavlab olamiz. Lista metele lota oda ada kasiti. Jeleydi chayda. Nilufar. Bu gulni har xil nomlarda atashadi. Ko'proq rus tilida bu o'simlikni kuvshinka deyishadi, lotos deydi, vodinaya liliya deydi. Bu o'simlik Kaspiy dengizini qirg'oqlaridan boshlab to Yaponiyagacha bo'lgan juda ham katta maydonlarda o'sib yotadi. Bu o'simlikni foydali tomonlari juda ham ko'p. Tarixiga keladigan bo'lsak, ayniqsa Yaponiyada, Xitoyda tozalik ramzi sanaladi. Bu o'simlikda bir ajoyib xususiyat bor. Buni barglari, gullari suvni ushlamaydi. Effekt lotosa degan so'z bor. Bu butun dunyoda qo'llanadi. Botanikada effekt lotosa degani, masalan, buning ustiga tushgan yomg'ir tomchilari birontasi ushlanib qolmaydi. Tezlik bilan sachrab ketadi. Bu o'simlikda qolmaydi. Shu xususiyati uchun bu mana shu nom hozir ko'pchilik o'simliklarga beriladi. Effekt lotosi bor ekan deydi bu o'simlikda deydi. Demak, u o'simlik o'zida suvni saqlamaydi-da, tez tushirib yuboradi. O'simlik bargidan choy tayyorlashar ekan. Gullaridan choylar tayyorlashar ekan. Bundan tashqari, bu o'simlikning urug'idan kofe tayyorlashadi. Kofe surrogati tayyorlanadi. Endi ildizidan kraxmal olinadi. Kraxmal unidan Xitoy mamlakatlarida, Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarida bu o'simlikdan un tayyorlab, non yopishadi. Nilufarlar mana shu issiq mamlakatlar, hozir hattoki Yevropa mamlakatlarida ham juda ham ajoyib landshaft dizaynida qo'llaniladigan predmet sifatida bu o'simlikka qaraladigan bo'ldi. Mana Moskvada, boshqa joylarda, yopiq joylarda hozir bu o'simlikni landshaft dizaynida qo'llash hozir urf bo'lyapti. Bu o'simlik yorug'likni juda ham yaxshi ko'radi. Faqat yorug' joydagina gullab samara beradi. Hozirda odamlarning uylarida juda ham ko'p yetishtirilmagan. Mana bu ko'rib turganinglar, mana orqamda ko'rinib turibdi. Bu birinchi plantatsiya O'zbekistondagi. Bundan tashqari bu o'simlikni kichik-kichik formadagi landshaft dizaynida ishlatadigan navlari va turlari bor. Botanika bog'idagi mutaxassis Atirgul opamiz bir vaqtlar botanika bog'iga olib kelgan bo'lib, u yerda
ikki xil rangdagi nilufar juda ham chiroyli hozir o'sib turadi. Mana shu davrda hozir gullagan bo'lib, bu juda ham chiroyli ko'rinadi. Bundan tashqari, mana Anatoliy Pashidayev degan odam Mayskiyda, Toshkent viloyati Qibray tumanida bu o'simlikni ko'paytirish bilan shug'ullanadi, juda ham chiroyli navlariga ega. Yana Yelena Li Yuqori Chirchiq tumanida mana shu gul bilan juda ham qattiq qiziqqan va har xil turlarini yetishtirib, odamni ko'zini quvontiradigan darajaga olib kelgan. Xudo xolasa, biz ular bilan ham ko'rishib, bu haqda ko'p ma'lumotlar berish imkoniga ega bo'lamiz. Mana asosiy o'simlikni go'zal qismlaridan bittasi bu guli. Bu gul hozir ochilmagan holatda bo'lganligi uchun ham buni aytib berishim qiyin. Lekin mana shu holatda ham o'simlikni qanday go'zal ekanligi ko'zga tashlanib turadi. Buni mana tarkibidan mana juda ham ajoyib tola olish mumkin. Mana chiqib turibdi. Tolasi ko'rib turibsizlar. Mana shundan juda ham qimmatbaho bo'lgan matolar to'qishadi. Bu Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarida. Bundan tashqari mana choy tayyorlash protsesslarini endi sizlarga aytib o'tirmayman. Qishgacha bo'lgan davrda mana buni barglarini yig'ib olib, imkoniyat darajasida sovuq ulgunicha bundan choy tayyorlashga muvaffaq bo'lamiz. Lekin hali buni choyini to'g'risi o'zim ichib ko'rmaganman. Agar buni tayyorlashgandan keyin choyini berilsa ichib ko'rib, keyin sizlarga bu haqda gapirib berishim mumkin. Hozircha xayrlashamiz. Nasib qilsa, keyingi safar o'zimi uyimda endi suvda emas, absolyut quruqlikka chidamli bo'lgan o'simliklar haqida gaplashamiz. Xayr, salomat bo'linglar.